Agar bezovtalik bo'lib, yuragingiz tez urishi va hayajonli holatlarda kuzatgan bo'lsangiz, ayrim odamlar qo'llarini mana qilib harakatlanishni boshlaydi. Bu tabiiy, chunki organizm o'zini signal beryapti. Massaj haqiqatan ham suchoq terapiya degan ilm bor Yaponiyada. Mana shu bosh barmoq bu bosh bilan bog'liq. Mana bu bo'yin sohalari yuz bilan bog'liq. Shu yerlarda massaj qilsangiz, sizni boshlaringizda sal yengillik hosil bo'ladi. Bosh og'riqlar ham ketishi ehtimoli bor. Mana bu yurak esa, mana bu kichkina barmoq yurak bilan bog'liq. Mana shu pastdan tepaga qarab massaj qila boshlaganingizda, ana shu yerlarda nuqtalar sizning yuragingizni bezovtaligini kamaytiradi, xotirjamlikka olib keladi. Qolgan 3 ta barmoqlar haqida keyingi kontentlarda aytamiz, lekin bularni ham massaj qilib qo'ysangiz hech qanday zarari yo'q, qadrdonlar. Fikrlaringizni yozing, Telegramlarda bu borada biz kengroq ma'lumotlar berib boramiz. Do'stlarga jo'nating. Mana shu hayajonlanayotgan odamlar bo'layotgan bo'lsa, o'sha ko'rib aytib qo'ying. Ko'rishguncha.